Uchyo'dan assalomu alaykum, Farg'onalik bog'bonni kuzatuvchi obunachilar. Mana, xudo xohlasa, opalarimiz mevalarni tatib ko'rishyapti. Bir tatib, mazasi kelibdi, baho berilachi. Faqat to'g'risini aytinglar. Bemaza bo'lsa bemaza, shirin bo'lsa shirin. Shirin ekan. Shirinmi? Bilmadim, rosa shirin. Kun quvvatlarimiz ko'p, do'stlar, juda shirin. Bu yerda hech qanaqa hali yolg'on yashirin gap bo'lgani yo'q, do'stlar. Mevalari bilan qaranglar. Mana tepasida mevalari bilan manzil bag'da Andijon tomondan kelish, bag'i Farg'ona tomondan kelishda, xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana yo'lni ikki yoni opalarimizga yoqdi. Uyga olib borib qo'yib qo'yish kerak. Mana gullarni aytmaysizlarmi? Gullar ham zo'r. Mana kun quvvatlab bitta bolalar mana teryapti. Bag'da mana gullar. Gullardan ofislarga qo'yilgan archalari, hamma yo'qlari bor, do'stlar. Xudo xohlasa, bizni kanaldan juda ko'p yangiliklar bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Yetkazib berish xizmati ham bor. Mana shu bolalar o'zlari Xitoydan keltirilgan mandarin, kumkvat hammasini olib kelib, mana sotishyapti, do'stlar. Mevalari bilan. Dastlabki xizmatlari bormi? Bor. Mana shu mevasi bilan bo'ladi. Albatta shu. Ayting, shef, nomingizni ayting. 129 10 00 91lik. Mana do'stlar, mana shu holatda bo'ladi mevalari. Aloqaga chiqaverasizlar. Qanaqadan ko'rinasizlar YouTube'da? YouTube'da mana opalarimiz ba'zan mana qiziqishib, xudo xohlasa, keling, tatib ko'ringlarchi, opam, bitta ikkita mevalarni. Olinglar, ana shu to'kilganini olinglar, yeyinglar. Kumkvat. Juda shirin, do'stlar, bemazasidan emas, buni ham ikki xil, uch xili bor. Mana gullarimiz ham ko'p, do'stlar, hammasi assortiment. Farg'onalik bog'bon kanalidan keldimsizlarni, xudo xohlasa, arzon qilib beradi.